Hali kech qamagan, next 2 avtomobilimizda tayyor bo'ldi. Bilet ustunovka qilib berganmiz. Xo'p, next 2 lariga ko'proq mashin biletdan ustunovka qilib beramiz. Next 2 ga emas, umuman o'zi ko'p mashinalarga bu universalning Azon firmasining bileti, yortsini qaranglar. Oke, bitta o'chirib yoqing farana. Yoqing. Xo'p, biletimiz 3 duyumli. Yortsini qaranglar. Xo'p, endi tashqarida qanaqa yoritishni ko'rsatsam, tashqaridan ya'ni mashina tarafdan yoritishni ko'rsataman sizlarga. Xo'sh, mana yoritish. 3 duyumli biletimiz. Dalni holati, bilijni holati, dalni. Xo'sh, mana bu linzadagi dalni bo'ldi. Bu zavodskoy dalnigimiz, linzadagi dalni. Xo'sh, hozir nastroykamiz. Bu yerda azgina motorchik hisobiga ko'tarib yuborildi. Hozir nastroykani sal tushirib, sizlarga ko'rsatam. Bitta motorchikimiz yaxshi ishlamas ekan, mana hozir video otganda bilindi. Hozir sizlarga ko'rsataman nastroykadan keyingi holatini. Nastroykadan keyingi holati mana tekisligini. Bu yerda ham yana effektlar. Hozir endi dalni holatini ko'rsataman sizlarga. Mana bu dalni holatimiz. Bo'ldi, o'chiring dalni. Xolos yorchi zo'r bo'lgan. Bitta bilijni o'chirib yoqing, aka. Yoqing. Yorchisi. Endi buni agar qorong'i joyda so'mki qilib olsan deydiganlar bo'lsa, kelsanglar, xolislanglar, mana bu yorug' katta ko'chada ham so'mki qilib beraman sizlarga. Videolarimizni pastroqga tushsanglar, masalan, mana mash ko'chalarda so'mki qilgan videolarimiz bor. Ishxonamiz oldidan istalman tegigacha ham turib ko'rsatgan joylarimiz bor. Hozir mana bu avtomobildan ham yaxshi qaratib bitta sizlarga so'mki qilib beraman. Hozir mana katta ko'chada xolis qaratamiz avtomobilimizni. Bu yo pastlik ketgan, shuni hisobiga hozir nastroykamiz sal pastroq ko'rinadi. Xo'sh, mana yorug' joyda ko'rinishi. Yuraveray, aka, oldiroq. Bo'ladi. Xo'sh, mana yorug' joyda ham ko'p so'rayotgan edinglar, yorug' joyda olib ko'rsatib bering bizga deb. Mana o'chiramiz. Xo'rostlar, mana istalmani prem tegiga tushiramiz. Bilijni. Mancha effekt. Effekt bu yerda videoda ko'rayotganingizdan bir kamida 3 baravar realni ko'z bilan ko'rsanglar yorqiy bo'ladi. Hatto videoda ham menimcha yaxshigina bilinmoqda bu dalni holati. Va xolosa mana menimcha savolingizga javob berdik deb o'ylayman. Stalman tegida ham o'sha mana yorqishi realni bilinib turibdi. Bundan kuchli biletlarimiz ham bor, bemalol ko'rasizlar.